What's up my gamers? Selamlaman Aaron ve bu Minecraft'ın slay. Bugün Öslaman One Block kartasında 50 gün hardcore oynayman. Fakat yine bitti blok. Hiç kanday yer yok. Fakat man resursla ve boşluk. Maksat Öslan noldan dünya kuruş ve ölmesliğe hareket kılış. Bu challenge okşadı mı yok mu? Albatta video devamı da bilmalı slay. Slay ise dostlar albatta videoya like basın ve kanalga abone buluş. Eysinden çıkmasın çünkü bunaka formatta işler dostlar. Cüdayam kıyın ve bana cüdayam kop. Vaktim ketdi. Bo'lmasa gapni cho'zdirib o'tirmaymiz. Qani ketdik. Birinchi ishlar mana shunchaki blok sindirishdan boshlandi chunki bizda boshqa hech narsa yo'q va birinchi lootlarni yig'ishni boshladim. Ozgincha yer yig'gandan keyin do'stlar, men ozgincha bizda ishlaydigan joyimizni kattalashtirdim tushib ketmaslik uchun. Undan keyin birinchi versagimni qo'yib, boshlang'ich instrumentlarni yasab oldim. Bazani kattalashtirdim va yangi o'rimga o'tdik. Keraklicha resurs yig'gandan keyin men bazamni kattalashtirishga qaror qildim chunki bunaqa kichkina joyda ishlab bo'lmaydi. Undan keyin yana qazishga kirishdim. Bazani davomini kattalashtirdim. Menda juda ham zo'r planlar bor edi bu bazaga. Yeboy birinchi sigiri ko'raman va shu zahotiyo go'shtga ketdi va ko'p o'tmasdan bizga qo'yam tushdi. U ham go'shtga ketdi. Ko'p o'tmasdan qarasam menda juda ham ko'p hayvonlar bor. Men albatta ularga uy qurib berishim kerak edi. Shunday ekan men o'z fermamni qurishga kirishdim. Shu bilan birinchi kunimiz tugadi. İkinci gün. Tangaçı bile ben sırazı şu fermanın devamını kuruşka kırıştım. Kere bu mayan yaratılan hamasını sandakya taşıdım. Kere ilin yaratılanını aldım. Dalışı ucu kardeşke kırıştım. Yani bitti koyuştu ve şu zakoz yok göşke ketti. Fermanın devamını kurdum. Ve yana kardeşke uttum. Tuğuklarını fermeye karab aydadım. Zorga yaramasını kamadım. Çoşkanı gümdan kıldım. Çünkü çoşka bu haram. Ve yana üşü eski işke kayttım. Bundan ki ikinci fermanı bitirdim. Ve salam yana kardeş. Va nihoyat keyingi bosqich. Kerakli resurs yig'gandan keyin yana bazamni yanada kattalashtirdim. Bizni birinchi qiziqorli sigirimiz. Ozgincha doska yasab, o'zimizni bazamizni ozgincha chiroyli qilishga kirishdim. Bazani yana kattalashtirdim. Vaqtdan o'tguncha baza bilan shug'ullandim. Ba'zi joydan qo'shdim, ba'zi joydan olib tashladim. Shu bilan ikkinchi kun ham o'z nihoyasiga yetdi. Üçüncü gün. Tangaçı bile ben öz eski işimge kayttım yani kazış. Bana planımda uy kuruş bor edim. Şunun için kopro resurs yığışka hareket kıldım. Ve birinci zombini uçurattım dostlar. Taşne zombilerini. Ularını kumdan kıyandımdan keyin ulardan menga şilem tüştü. Oh my. Topunu boş kurup yana işge kırıştım. Birinchi pogni ko'rib ishtonga brikta kirpich tashadim. Lekin uni bizga qarshi bironta ham shansi yo'q edi. Va undan keyin nima qildim? Topinglarchi. Ha, albatta do'stlar. Qazishga o'tdim. Birinchi bodringni ko'rib o'z bazamdan ayrildim deb o'ylagandim, lekin yo'q, hammasi yaxshi o'tdi. Ikkinchi safar tushib yaramas ablaq bizni bazamizni portlatib yubordi. Qolgan payt men plotni qazish bilan shug'ullandim. 4-chi kun. 4-chi kunda bizga qadrdon do'stimiz bo'ri tushdi. Ovqat bilan men uni aldamoqchi edim, lekin o'xshamadi. Qazish, qazish, qazish va yana bir marta qazish. Oxirgi qazigandan keyin charchadim va o'z bazamni kapitalni remont qilishga qaror qildim. Undan keyin bizda ovqat bilan katta muammo turgan edi va daraxtlar bilan. Shuning uchun men o'zimga kichkinagina ferma qurishga qaror qildim. A, emini konkretni sabzavotlar o'stirish uchun. Qazish ishlari bilan shug'ullanayotganimda menga skeletni akalari hujum qilib qolishdi. Hatto shunday menga emas, bir-biriga hujum qilishdi. Men ularni janjaliga qo'shilmadim chunki oilaviy problema oilada hal qilinishi kerak. Ovqatlanmadim chunki qornim ochib ketdi. Undan keyin fermani davomini qurishga o'tdim. Orada bir qarasam bizda daraxtimiz tayyor bo'pti, uni sindirib oldim va yana qazishga o'tdim. Skeletani ayovsiz jangga ogoh bo'ldim. Oxirida jonim tegib ketdi va men ularga master class ko'rsatdim. Va tuni bilan qazish ishlarini olib bordim. 5-chi kun. 5-chi kuni men shu uydagi mayda-chuyda ishlar bilan shug'ullandim. Fermani kattalashtirdim, bazani kattalashtirdim, suv topdim, muz sindirdim. Undan keyin yana klassika. Va shu jarayonda men kutmagan hodisa ro'y berdi. Ha do'stlar, xuddi shunday. Men o'lmadim, tushib ketdim lekin o'lmadim. Bu kartada tushib ketib o'lib bo'lmas ekan. Men buni bilmagandim do'stlar. Shunday ekan bilmadim. Qanaqa hisoblaysizlar, lekin men vijvanim davom etdim chunki po fakti men o'lmadim. Bazamizni buzilgan joyini remont qildim. Skelet bilan ayovsiz jang bo'ldi. Bo'rni jangga yubordim. O'ylagandimki o'ldira oladi. Lekin yana qazishga kirishdim. Shu bilan 5-chi kun ham o'z nihoyasiga yetdi. 6-chi kun. 6-chi kuni erta tongdan turib men uy qurishga qaror qildim chunki bizda o'sha uyimiz bo'lishi kerak. Biz o'zbekda 6 kun yashayapmiz, lekin bizda chiroyli uyimiz yo'q. Shunday ekan men uy qurishga kirishdim. Dub yetmay qoldi, shuning uchun farqi yo'q.
Bu bir kurba. 6-cı günü qalganı faqat şu uy qurish bilan ötüp getdi. Yetinchi kun uyni tomini qurish bilan boshlandim. O'sgan daraxtlarimni sindirdim, zina yasadim va uyimni tomini yasashni davom etdim. Eshigini yasadim va sandiqlarni uyni ichiga qo'yishni boshladim. Undan keyin sortirovka ishlarini olib bordim, chunki narsalaringiz qo'lingiz oldida tursa, bu o'yinni osonlashtiradi va lichno o'zimga ham hamma narsam joyida tursa, yoqadi. Skelet bilan yana tortishib qoldik va men yana qazishni boshladim va kun oxirida keyingi bosqichga o'tdik. Shu bilan 7-chi kun ham tugadi. 8-chi kun. Bizda suvli bosqich ochildi do'stlar. Bu degani juda ham xavfli moblar tushishi mumkin. Assalom birinchi tashbaqa. Va o'zgina o'tib bizga birinchi almazimiz tushdi do'stlar. Juda ham xursand bo'lib qazishni davom etdim. O'zgina o'tib bizga 8 oy tushdi. Keyinroq esa bizga Pasidon tushdi. Mavla bilan ozgina jang qildim. Uyimni polni almashtirishga qaror qildim. Chiroyliroq bloklar bilan. Undan keyin bizga qanaqadir ishlamchiq yaramas mavjudotlar hujum qilishdi. Oxirida o'zi qo'rqib qochib ketdi. Undan keyin men yana qazishga qaytdim. Yaramas ablaqlarning ikkinchi hujumi va yana men g'alaba qozondim. Undan keyin bizga qanaqadir baliqlar hujum qilishdi. Shu bilan 7-chi kun o'z nihoyasiga yetdi. 8-chi kun. 8-chi kunda men juda ham iliq kutib oldim, chunki menga shilimshiq maxluq hujum qildi. Undan keyin ikkita delfin prosta o'lib ketdi va men yana qazishga kirishdim. Va vijdoniyamizda 8-chi kunida mana bunday voqea ro'y berdi. Men nima qilishni bilmay qoldim, qayerga qochishni bilmayman, har tarafimda mobla. Taj jang qilishga harakat qilib ko'rdim, taj jang ham qildim, lekin hammasi befoyda. Va shu joyda tushundimki, men shuncha paytdan beri hardcore emas, obichni vijvaniya o'ynayotgan ekanman. Ha, gapingizga qo'shilaman. Tupoy. Shunday ekan do'stlar, meni o'zingizlar ko'rdinglar, meni o'ldirishdi. Men o'lganimdan keyin o'yindan chiqdim, chunki bizda shartimiz bir marta o'lish edi va men bir marta o'ldim. Bor yo'g'i 8 kunga yetdi do'stlar, bizda jonimiz. Lekin do'stlar, o'yin juda ham qiziqarli bo'ldi bo'layman. Sizlar o'z fikrlaringizni albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Men bu rolikni ustida juda ham ko'p ishladim. Bilamanki, bir-birimizni tushundik. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Yangi videolarda ko'rishguncha hammaga xayrli. Kanalga obuna bo'l. Kanalga obuna bo'l. Va hech qachon like haqida ham unutma. Kanalga obuna bo'l. Kanalga obuna bo'l. Va hech qachon like haqida ham unutma.